Sizlarni talabingizga ko'ra juda ham ko'plab kommentariy bo'lganligi uchun biz bugun chexollarni ko'rsatamiz va poliklarni ko'rsatamiz. Assalomu alaykum, Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, bugun King Car Lux do'koniga keldik. O'rtoqlar, bu yerda juda ham ko'p assortiment bor ekan, chexollar bo'yicha xohlaganingizdan mana ko'rayotgan bo'lsanglar, juda chiroyli chexollar bor ekan. Biz shu magazinga kirdik. Sizlarning talabingizga ko'ra juda ham ko'plab kommentariy bo'lganligi uchun biz bugun chexollarni ko'rsatamiz va poliklarni ko'rsatamiz. Do'stlar, bizdan uzoqlashmanglar. Kanalga yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'ling. Va qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, yangi chiqqan videolardan birinchidan xabardor bo'lib turasiz. Qanaqalarga keling. Assalomu alaykum, kechirasiz, charchayapsiz. Shunaqa so'rashmoqmiz hozir. Yaxshimisiz? Bugun mana keldik, chexollarni ko'rmoqchimiz, aka. Bizaga endi har xil chexollar qiziq. Vaqtlaringizni olib qo'yamiz azgina, sal yaqinroq keling, kadrimizga kiring. Nima deydi? 2 metr emas, sal yaqinlashib tursak bo'ladi, maskamiz bor. Qarang, biz birinchi bo'lib so'raydigan mashinalarimdan ayta qolay, mana birinchi Cobalt'ga deylik. Cobalt'ga qanaqa chexollarni menga maslahat berasiz? Cobalt'ga bizda o'zimizda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan hozir sal buni qo'la qolay, xo'p. Cobalt'ga o'zimizda O'zbekistonda ishlab chiqarilgan mahsulotlarimiz bor, ya'ni bu sintetik mato bilan HB aralash, paxta aralash. Ular narxlari 300 mingdan boshlangan. 300 ming so'mdan. 300 ming so'mdan boshlangan. Qolib bo'lib o'ziga anaqa turadi, hammasi tikilgan. Chiroyli, masonlar yaxshi. Bu o'zimizda chiqayotgan do'stmi hozir 300 ming so'mlik? O'zimizda chiqayotgan chexollar ekan do'stlar 300 ming so'mlik. Keyin sal baroq gapiramiz do'stlarimizga eshitib qolmasin. O'zbekistonda chiqqan chexollarimiz 300 mingdan boshlangan, hamma mashinalarga bor, Cobalt'ga ham, boshqasiga ham. Masalan, mana hozir bittasini olib ko'rsatamiz sizlarga. Qani ko'rsating? Do'stlar, hozir ko'ramiz. Mana ya'ni mana bunaqa chexollarimiz bor. Bular kadrga mundaroq qilib tushirasizmi? Ha. O'zimiz O'zbekistonda tikilgan chexollar mana bunaqa. Mashina turadi. Materiali qanaqa dedingiz? Bularni aytib keting. Materiali sintetika bilan 85% sintetika, 15% HB toladan qilingan. 85% sintetika, 15% HB. Endi bu tellatish boshqasiga nima deysiz? Buni tellatishi vaqt kelib, допустим, hammasini anaqasi o'zining muddati bor. 1 yildan 2 yilgacha xizmat qilib beradi bu chexolimizni. Uncha-munchaga tellatmaydi. Bemalol ishlatavorasizlar. Demak, havo o'tadi bizga shu. Hozirgi issiq paytlarda kerakli narsalar. Albatta, havo o'tadi. Ranglari ham uncha-muncha qizarib, bo'zarib ketmaydi. Ya'ni o'zimiz O'zbekiston sharoitida quyosh tushganda. Tushunarli. Bunaqa ranglarni aytib keting. Bu rangi kul rangi bor. Kul rang? Kul rang, qora mana shunaqa. Qora. Kelgan o'rtasi bejvi, ya'ni qaymoq rangi bor. Qaymoq rangi. Qizil bardo ranglari bor, to'q qizil ranglari. Qizil bardo. Gilos ranglari. Tushunarli, qarang, buning narxi necha pul dedingiz? 300 ming so'mdan. 300 ming so'm. Agar Abdulaziz kanaldan deysa, yana chegirma qilib berasiz. Chegirma qilib beraman. Xudo xolasi kelishsa beradilar, agar kelishtirmasalar menga aloqaga chiqinglar do'stlar. O'zim kelaman mana shu yerda. Qaranglar, yana xo'p 300 minglik diapazon ko'rdi, ya'ni 300 minglik narx ko'rdi. Endi bundan sal qimmatroq, endi sal kurtoy bolalar bor-da, ular ham taqishadi, boshqalar. Sal qimmatroq chiqollarimizda mana mana bunaqa chiqollarimiz bor. Bular ya'ni 1 million so'mdan. Patkoji deydi, nima deydi? Ekokoji, ya'ni ani O'zbekistonda ishlab chiqqan bu ham. Qani bitta olishib qolamiz hozir do'stlar, uzoqlashib turinglar. Hozir. Qani ko'rsatingchi u? Bular ham qolib tikilgan o'ziga. Mana. Yaxshi tushyaptimi kamerang? Buni ya'ni o'rtalari mishkavina degan material, pod divan qilib chiqarilgan. Mana bu mana qasi material yorilib ketmaydi. Tushunarli. Suvga chidamli, sovuqga chidamli. Chetlari mana ekokoji qilingan, bu o'rtasi qilinmagan. Nimaga o'rtasi? Chunki hozirgi issiq kunlarda agar konditsioner postoyanni yoqib yurmasangiz, tellatib yuboradi. U o'tira olmaysizlar, orqalarini ham qo'l qilib qo'yadi. O'shaning uchun mana ko'rayotgan bo'lsanglar, mana hamma joylari material qilingan ekanda, to'g'rimi? Karmen deylar ekan, karmen etib qo'yildi, shuni desam. I mana bu joylari ham kojiga o'xshatilgan ekanda, to'g'rimi? Ha, shunaqa. Tushunarli. Buni narxi necha pul? Buni narxini 1 million so'm qilib beramiz. 1 million so'm. Taqish xizmatlari bonusda ichida bo'ladi. Taqishlari bonusda o'rtoqlar.
ulgurib qolinglar, xudo xolasa. Eskirgan chexollarni yangilaymiz bugun. Men o'zimga ham chexol ko'ryapman hozir. Tak. Mana bu qizili qanaqa? Bu qizil ham xuddi shunga o'xshagan. Qani olib beringiz. Mana o'rtalar, men har doimgidek hamma ishlataman. Bu qizilimiz ham xuddi shunaqa. Ya'ni aynan bir xil, hammasiga bormi? O'rtasi buni ham shunaqa HB material qilingan. Ya'ni shkabina u mebelni material bilsanglar, o'sha materialdan ishlatilgan. Bu yirtilib ketmaydi, ya'ni issiq tortmaydi o'ziga. Bu chetlari eka ko'rinadi. Mana bu joylari ham tochni ishlama qilmaydi. Yo'q, bunga garantiya beramiz. Kafolati bor, 2 yilgacha xizmat qilib beradi. 2 yil xizmat qilar ekan. Yuvsa ham bo'ladi, aytgancha bularni. Uyda, uy sharoitida stiralni mashinkada yuvsa ham bo'ladi. Keyin ximchistkaga bersa ham bo'ladi, bemalol. Ha, qo'rqmasdan ishlatamiz. Ha, buni narxini ayting. Bu ham karmen ekan. Bu ham shu bir xil, aynan o'sha bilan. Ha, u bilan bir xil narxi, demak, bir xil o'rtoqlar. Xudo xolasa kelsanglar, ozgina kelishtirib berishadi. Nomerlarni qoldiramiz. Hamma nomerlar opisaniyada bor o'rtoqlar. Keyin bularni ham Instagram profillari bor. Instagram profillariga kirib, bizni ko'rsatolmay qolgan joylarimiz bo'lsa, bemalol rasmlarini ko'rib, o'zingizga yoqqanidan zakaz berishingiz mumkin. Yo'kida Farhatskiga kelsanglar, nechinchi do'koningizda? 13-A do'kon. 13-A do'koniga kelsanglar, o'rtoqlar bemalol olishingiz mumkin. Keyingi chexolimizga o'tamiz. Keyingi narxdagi chexolimizga. Keyingi narxdagi chexol, ya'ni mamlaka o'zimizda emas-da, xorijdan keltirilgan, Xitoydan. 13 buni ham bizga tushsin bundoq. Ya'ni Xitoydan olib kelingan chexollarimiz bor. Aha. Bu ham 85% HB-lik bu. Mishkabina 85% HB. Ha, 85% HB. Bular mana bu o'rtasida, ya'ni grechka bor. Grechkan urug'i qo'yilgan. Ortopedistik. Grechkan urug'i qo'yilgan. Ha. Voy, qo'y. Ya'ni hozir ko'rsatdim mana bu narsalarni. Mana podgalovniga yana. Mana shu podgalovniga. Qani achilib turgan, mana shu chizib turgan. Qani kameran kelinchi bu qiz joyiga kelib qoldi. Mana mashinaga narsa bor ichida. Mana. Bu endi nima xususiyat? Buni xususiyati, ya'ni birinchidan bu masalan insonda qanaqadir belda muammosi bo'lsa, massaj qiladi. Ortopedistik deyiladi bu narsa o'zi. Bu mana shu osteoxondroz beldagi hamma kasalliklarni massaj qilib, uzoq yo'llarga yuradigan odamlar bo'lsa, haydovchilarimizga ancha qulayliklari bor. Tushunarli. Buni narxi necha pul bo'ldi? Bunimiz ham narxi o'zbek so'mimizda 1 million 200 ming so'm, ya'ni taqib berishlari hammasi ichida. Taqib berish hammasi bilan 1 million 200 ming so'm. Bu adashmasam, bu kirar ekan. Bo'ldi, men buni taqib qo'yiladi deb bo'ldim, mana o'rtoqlar kiradigan ekan, tushunarli. Bo'ldi, buni ko'rdik. Ranglari bor. Ranglari bor, har xil ranglari. Yana o'sha aytganimda to'liq biz hozir ko'rsatib bera olmaymiz. Instagramga o'tib ko'rishingiz mumkin. Keyingi narx diapazonidan olinglar, yana 1 million 200 dan yuqori. 1 million 200 dan yuqori chiqqanlarimiz, masalan, qanaqa o'xshagan mamlaka chiqqanimiz bor. Oling bu yoqqa. Mamlaka chiqqanimiz bor. Bu, ya'ni mana bu Tracker, Malibu, Captiva'larga juda ham zo'r tushadi xolblari. Mana skromni ekan bu chiqqanimiz. Skromni, mana orqalarida karmanlari bor. Karmanda bor. I tikilishlarini ham mana ko'rasizlar, juda ham. Bu mana orqa sifati ham mana ko'ringlar, o'rtoqlar ichlarini ham juda ham cho'tki. Xo'p, bu chiqqanimizda necha pul bo'ldi? Bu chiqqanimizda 1.5 million so'm taqib berishlari bilan bildi. 1.5 million so'mmi? Bularga keyin kafolat etib ketinglar sizlar. Ularni hammasiga kafolatimizni eng arzonimizga 1 million 1 yildan beramiz. 3 yilgacha kafolat bor. 1 yildan 3 yilgacha. Xizmat muddati 3 yilgacha. Tushunarli. O'zi ko'rinib turibdi. Bitta taqib qo'ysa mana yuraveradigan chexol ekan. Tushunarli. 1.5 millionlik bu o'rtoqlar. Keyingisini ko'ringlar. Keyingisi necha pulli endi? Xudo xolasa. Xudo xolasa. Masalan, endi ko'ptiroq mashinasi bor odamlarga. Ha, endi o'shalarga ham aytdim. To'xta, Cobalt to'xtadimi hozir? Ha, Cobalt to'xtadi. Cobalt to'xtadi o'rtoqlar. Nimaga endi unaqa deyapman? 300 ming. Yana necha pul deysiz? 300 ming, 1 million, 1 million 200, 1.5 million so'm. 1.5 million, mana 300 ming, 1 million, 1 million 200, 1.5 millionlik ko'rdik. Masalan, Cobalt'ga. Endi o'rtoqlar faqat Cobalt'ga kelgan deb o'ylab qolmanglar. Bu yerda Matiz'dan tortib, o'sha inamarkalargacha ham bor, xudo xolasa. Hammasiga bor. Malibu deysizlarmi, Tracker deysizlarmi, Trailblazer. Trailblazer'larga ham bor. Hammasiga X6 lagacha ham bor. Bo'ldi, o'rtoqlar, hammasiga bor, xudo xolasa. Mana endi sal katta chexollarga o'tamiz. Eng arzon demak 300 mingdan hozir. Bo'ldi, mana bu chexollarni ko'ringlar, bu fonda turibdi, ularni ham ko'rsatmadim deysizmi? Ya'ni mana mana bu chexollarimiz ham o'sha 1.5 million, 1 million 500 mingdan boshlanganini partiyasiga yaqin, lekin bunda o'rtasida mana bunisi bambuk material deyiladi, shulkvi bambuk. Shulkvi bambuk. Ya'ni orqasida buni eka koja, ikkalasini orasi mana buni orasida paralon masti oldi. Yo'q, biz ola qoling shuni ham. Bittasini ko'rsatamiz. Mana shu hammasi bir xil tip, to'g'rimi? Hozir mana shu ko'rib, boshqa rangini boshqa rangini ko'rsatamiz. Mayli, mana shu fonni buzmaylik, qarang. Mana bunaqa.
Mana rangi yomon edi lekin mana shuni Nexus 3 berishib san uni yomon o'tiradi mana bo'lsa. Shuni o'tiradi-ku. Mana bu yerda ya'ni mana ko'rib turganingizlar mana bu katta ichida bu oddiy parallel emas, bu yerda latex degan mato bor, material. Ya'ni cho'kmaydi-da, buni yuvsa ham bo'ladi, kimchisiga qilsa ham bo'ladi, bemalol mashinani o'zida turgan joyida ham yuvsa bo'ladi, artib. O'zining moyishi stressorlari bor. Shu kiyimlarimizdan bemalol ishlama qilmaydi. Buni ham kafolati bor. Endi misol uchun etish mumkin-da, bunaqa rangda bo'lsa keyin qiynalamiz, boshqa. Demak, bemalol kiyim bilan yuvib tozalab yurar ekansiz. O'ziga kira oladigan emas bu. Kiri o'zidan ana qiladi. Demak, mana o'rtadagi material o'sha o'ziga kira olmaydigan material bo'ladi. Shunaqa material. Bo'ldi, tushunali. Hatto ham juda ham bir chiroyli emblemada qilib qo'yibdi. Xo'p, buni narxi 1.5 million dedingizmi? Bu ham 1.5 million. Endi hozir men yana ko'rsataman. Hozir ko'rsatinglar. 1 minut. Mana mamlakalarimiz bor. Mashina bundan keyingi mukammalroq versiyasi. Endi buni nimasi mukammal bo'ldi? Mukammallik birinchidan buni matosi bundan ko'ra yaxshiroq. Ya'ni buni komplektida yana mana bu narsa qo'shilgan. Podgalovniki bor. Podgalovniki bor komplektida. Bu komplektda keladi. Rulga chexol hammi shu? Rulga chexol ham komplektda qilib beryapmiz. Hammasi shuni mana taqib berishi, rul chexol, podgalovniklar bilan 2 million so'm qilib beramiz. Obshiy 2 million. Endi 2 million so'm. Buni boshqacharoq dedingiz, endi tushuntiring nimasi boshqacharoq? Buni boshqacharoq degan sababiki, masalan mana mana bu matoimizda bor-ku, Eko kojasi. Bu sa grubiroq, bu yumshoqroq, mana ushlab ko'rsangiz ham o'z tushunasiz, farqi bor. Ko'z bilan qaraganda ham bu bilan bunda farqi bor. Mana sal chetrog'i bor mana bu joyi. Mana buni ko'rdingiz? Bir xil materiali yo'q. Material boshqaga o'xshayaptida, yo'q, qo'li bilan ushlagan edi. Materiali boshqacharoq. Sal dizayni ham boshqacha. O'rtasi ham, keyin qaranglar, o'rtasi ham mana sal buniki sal bo'rtiproq chiqqan. Farqi qalinroq mana bunga nisbatan. Bundan qalinroq yemaydi. Qalinroq mana bu ichidagi anaqasi. Bundan ham prochniy deyotganlari, bu qalinga deyotganlari, nima deydi, qalinroq bo'lsa o'zingizlar bilasizlar. Misol o'tirganingizda yoki suyanganingizda ani kirib ketadi, ani yobib ketadi. O'shunaqa bo'lishidan cho'kmaydi deb qo'ya qo'yaylik. O'sha cho'kmasligidan asrash uchun qalinroq qilingan ekan. Buni komplektda mana endi bu qizli uchun ekan, ayollarimizda ham kommentariyada so'rashuvdi. O'shaning uchun aytib qo'yaman, mana qizlarimiz mashinasi ham chiroyli bo'lib ko'rinar ekan. Buni bizlarning xudo xolasi. Ranglari bor. Ranglari bor. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, qizlar deb aytib o'tayotganimda, bu yoqda mana qanaqa rangi ham bor ekan. Mana bu rangini ham ko'ringlar, mana rulga chiqollari bilan. I mana adashmasam bu ham 1.5 million, to'g'rimi? Yo'q, bu 1 million 800 000. 1 million 800 nimaga bu qimmatroq bo'ldi? Buni sababiki bo'lmas, turursin o'sha yerda. Sababi bu ham shunga o'xshagan matoda. Bu ham shunga o'xshagan matoda, ya'ni mana bu o'rtasida grechka urug'i o'tgan. Ha, bunda grechka urug'i o'tgan. Bunda grechka o'tgan, bunda lateks. Bu ham ancha xizmat qilib beradi. Aha. Qoliblar juda chiroyli. Masalan, qizlarimiz, ayollarimiz Spark ko'pchiroq Nexus 3 haydashadi. O'shalarga ham juda qolib yaxshi keladi. Ya'ni o'ynab qolmaydi. Tushunarli. Teppalar yaxshi o'rnashadi, mo'g'iz. Yaxshi o'rnashadi. E, shu boyi grechka urug'ini ko'rdi, o'rtoqlar yetishayotganligi bo'yicha ani bel og'rib. Misol uchun men mashinada o'tirganim belim og'rib qoladi, to'g'risida. Ko'p o'tirib, ko'p haydab yursangiz, belingiz og'rib qolishi bor, boshqasi bor. Demak, u mashinaqa taraflarni o'ylangan ekan, boyi grechkani urug'ini ko'rsatganimiz. Bu 1 800 000 ekan. Tepada Murskoy, ya'ni qopqora seriozniklardan deylu. Mana bu boshqacha, hech qanaqa bir ani qizil, bizil, ko'k, muk aralashgan joyi yo'q, faqat qopqora. Bu chiqolimizning narxi. Bu chiqolimizning narxi ya'ni shu bilan bir xil. Mana yonidagi qizil bilan bir xil. Mana shu qatorimizda bitta. Qarang, mana bu yerda sal yana video bor ekan, mana buniki hamcha boshqacha gapni ko'rasizlar. Mana ko'ringlar. Yana video davomida biz qo'yib keturamiz rasmini. Bu yoqda ham boring, ko'ramiz uni. Keyin mana bunaqa bu ham qizligi ekan, mana bu menimcha bu buniki emas, ha? Bu o'zi buniki emas, biz podbor qilib qo'yamiz, agar xohlasa bizdan so'rashadi, shunga ayni tushadigan. Mana buni qizilini bo'lsa zo'r bo'ladi. O'sha qizil mana mana bu yog'imizda har xil uch qo'limiz bor. Bu yerda bor ekan, o'rtoqlar tag'i nima deydi, kimdir bir xil qilib olib ketmoqchi bo'lsa, chunki nima deydi, chexol olganingizdan keyin boshqa narsalarga ham, ya'ni rulga yoki nima ham ko'rdik, mana podgalovniklarni ham bir xil qilib olinadi-da, o'shaning uchun bu yoqqa ham o'zingizlar kelib terib ketishingiz mumkin. Menga mana bu yoqdi, nimaga desanglar, mana bunaqa naqsh tushirilgani bir boshqacha ko'rinyapti ko'zga birinchi kirganda. O'rtoqlar, buni narxi necha pul dedingiz? 1.8 million. 1.8 million. Bo'ldi, adashmasam bu chexollarni ko'rsatdik. Tushunarli bu chexollarimiz. Yana bizda qanaqa chexol bor yana? Endi bizda mana masalan eng qimmat chexollarimizdan partiyasi, eng qimmatlaridan bittalari mana bu tepada turgan chexollarimiz.
En tepada chiqib olamiz. Ya'ni mana men bilan, men ikkita turgan, men bilan sizga, men xullas mana shu hamma tepadagilar inomarkalarning dizaynidan olingan, ya'ni masalan Mercedes, BMW larning sidenalarining qolibidan olingan holda tikilgan bular. Buni masalan taqilgandan keyin bo'rtib turib yonda mana bu baka anaqalari bor ushirgan. O'shalar ancha yaxshi. Ancha nima qilib turadi. I buni o'zida anaqasi bor, orqada suyanadigan podgalonik tushgan. Ha, mana o'rtadagi mana bunisida. Tushunali, demak, bular inomarkalarni dizayn olingan, o'shaning uchun. Nech pul bilan narx? Ularni 2,5 milliondan qilib beramiz. Xo'p, keyin mana narsani aytib ketinglar, mana bularni 1,5 millionni deb, 1 million 800 deb qaysi mashinalarga kerak, shuni aytib qo'ying. Bulardan bizda mana bu ayni ko'rsatganlarimizda Spark mashinasidan boshlab, Sparkdan boshlab любой inomarkaga shon bor, ya'ni X6 deysizlarmi, 900 ga, Prado'larga, hammasiga bor. Tushunarli. Eng tepadagini ham aytib qo'yinglar mana shu. Eng tepadagilardan bor. Ular ham bor. Hammasidan bor. Tushunarli. Eng tepadagi narxi necha pul deysiz? 2,5 million. 2,5 million so'm ekan eng tepasidagi, ko'rdinglar. Mana bu yerda mana bu narsalar nima mana bu? Bu nakitka. Nakitkalarni ham oling. Qani nakitka oling. Endi shuncha kelli-kelli nakitka ko'rmay ketamizmi? Mana nakitka, qani? Bularimiz nakitka, ya'ni boya yuqorida. Bu bittami yo? Ikkita bu, ikki xil. Ha, ikki xil ekan-a, bo'lmaydi. Bitta kelib qo'yganmiz. Xo'p. Bu yo rangi, bu adashmasam jenski ketyapti. Ayollar uchun ketyapti, bu murskoy. Ayollarga ham, ayollarga ham ketaveradi. Ha, bu endi ketaveradi, aytmoqchi bo'lgan murskoy variant ekan. Buni shundoq tashab qo'yiladimi, orqasidan bu narsa? Shundoq tashab qo'yiladi. Ya'ni o'tiradigan o'rindig'ini orqasiga suyalgan joyi bu, o'tiradigani bor, bo'ldi. Bu ichida nima endi buni? Buni ham ichida o'shanaqa grishkan o'rindig'i. Ko'rdinglar, men hozir sezyapman-da hozir. O'sha bekorga emas-da, buni ham nakitkalar, o'sha nima deydi, ichiga ozgina grishka urib solib qo'yishyapti. O'shansini ham aytib qo'y. Hammasi massajli, mana orqalarida mana bunaqa rezina stavkalari bor, ya'ni sirpanib ketmaydi. Aha. Qattiq qotib turadi, o'ynab qolmaydi. Tushunarli. Nech pul olasiz buni? Bularimizani narxlari 1 million 800 ming so'm. 1 million 800 ming so'm. Tushunarli. Yana xohlasanglar, endi biz hozir koja bilan kombinir, koja bilan kombinir bilan anaqalar ko'rsatyapmiz. Ya'ni materiallarimiz bor. Matolilar, boshqacha yengiroq variantlar. Qani ular? Mana mana qalarimiz bor, masalan. Oling ularni. Qani bular ko'p, buni qo'yib qo'yaman, mana bering bularga. Ana mana bunaqa barxitimiz bor. Masalan, buni ko'proq Malibu ichida ham, mana nima, materiali boshqacha ekan. Trekkerlarga, Captiva'larga, katta mashinalarimizga juda zo'r tushadi bu. Buni anaqasi ustun tomoni shundaki, mana bunaqa narsa bu. Masalan, hozir yuqorida ko'rsatgan chuqurlarimizda bunaqa narsasi yo'q. Bu splashdan ketganda bitta yaxlit bo'lib turadi, ya'ni hozir ko'rsatamiz. Bu mana bunaqa yaxlit bo'lib turadi. Ha, bo'ldi, tushunarli. Bitta seli bo'lib turadi. Ana nima deydi, bu yog'ini taq, u yog'ini taqmasang-da bitta taqib qo'yilar ekan. Mana orqalari, keyin bularni komplektida podgalovnik podushkalari bor, ya'ni yostiqchalari. Ha, o'zining anaqasida komplektida bor, to'g'rimi? Komplektida. Tushunarli. Mana ichlari ham mana mablag'i rezinovi stavkalari bor, sirpanib ketmaydi. Bu endi o'zi ko'rinib turibdi, kattasi zo'rligi buni. To'g'risi. Bu qaysi mashinalarimizga dedingiz buni? Bu ham hamma mashinaga bor, lekin asosan buni ko'proq yaxshi ko'rib katta mashinaga olishadi. Katta mashinalarga qolibi ham yaxshi tushadi, ranglari ham ayniqsa obshivkalariga juda chiroyli tushadi. Nech pul deding buni narxini? Buni narxini 2,5 million qilib beramiz, a? 2,5 million qilib berasiz. Tushunarli. Tagoman qaringchi yana nima bo'libdi? Ey, podgalovniklar alohida sotilar ekan. O'shani ham aytib keting. Alohida podgalovniklarimiz bor. Ya'ni har xil mashinalarga tushadi, uni muammosi yo'q. Xollangan mashinalarga taqasizlar. Qizlarimizga, ayollarga, erkaklarga, masalan, lateksli bor. Boy grishka urug'idagi grishkaliklari bor. Keyin sintifonligi bor. Ular hammasi Xitoy. Ha, nech pul narxini aytinglar. Narxlari 100 mingdan 250 minggacha. 100 mingdan 250 minggacha podgalovniklarimiz bor ekan. Ha, buni ko'rdik. Endi mana ko'ramiz o'rtoqlar. Bu yerda ko'jinlikni tushuntirdik. Bu yerda endi yana mana bu hamyon boblari ham bor masalan. O'sha hamyon bob oling. U odamlar zerikib ketdi, yo'qotdi. Qimmat anaqalarni endi yuborishgan bo'lsa. Hamyon boblari bor. Bu chuqurlarimizda mana material juda ham zo'r. Bular mashinalar ortopedik qilingan. Mana ikki xil svetidan olib 900 ming so'mdan qilib beramiz bularni. 900 ming so'm. Buni nomi nima deylar? Chexol nomlab ketaveringlar. Chexol nomi endi biz buni o'zimizni mana shu savdogarlar tilida aytamiz-da. Ha, shunaqa aytavering. Shunaqa savdogar tilida aytsak, mana bunisi mishkavina ikkalovi material. Mishkavina. Mishkavina materiali, ya'ni shunaqa. Mana orqalarida ana aytganingizdek soladigan joylari bor ekan. Cho'nchalari bor. Cho'nchalari bor. Shunaqa. Demak 900 ming so'm. O'rtoqlar, yana 900 mingdan qanaqalari bor yana shunaqa hamyon boblardan oling chiqaring. O'rtoqlar. Hamma mopina chiqadi. 900 ming so'mga mana mamlaqa chiqqanlarimiz bor, xolasanglar mana. Vo mana termentilar chiqdi. Mamlaqa avtokushun. Mashinadan menimcha ko'pchilik
Ben de soru açtı değil mi? Aldığın videomda kim esede bulsa, maşına çikolundan kursu çıkıyordu, yine arkana etip geti almadı. Benim ama çikolumuz 900 milyondur bize. Benim aşı 900 milyon çikol, orta olayı kuruyorken bu bir ağa, iki koji bu attı. Doğru mu? İki koji bir ağa. Ve orta material sıfat bu attı. Material, yani kuduşunlara gireşke uruğu kaytarlar. Haa, gireşke uruğu kaytarlar. Bunda hem kuduşunlar. Bunda yap. Yani rengi kimge, kaysa bura doğru kese, kuruşuyla mümkün orta olayı. Bana, orkalarda. Hani maşına kapıp durur hadi. İki koji bol. Çünkü hali. Böyle bu 900 mi isim? Bana kadar var. 850 mi isim? Haa, bunu hep kop koru değil. 850 mi isim? 850 mi isim? Bana bir rengi. Karayla. Bu yolu iki koji bu attı. Ama bu yolu materyal sıfat bu. Bu yolu rengi hem var. Kora rengi hem var. İki düşünü. Korası hem var. Kızılı hem var. Kızılı hem var. Kızılı hem var. Bol. Ve hem fokustan belirleyen eken. Hem azından tayinleyen eken. Yine kanaka ürün diye kaldı naklamızda. Yani uyam hamyon bor lekin ko'rinish o'z eshitilmayapti. Hozir. Bo'la, taqlov sildi. O'rtoqlar, aytib o'tganimda agar kimga kerak bo'lsa, bemalol kelib olishni mumkin yoki telefon orqali zakaz qilsanglar, istalgan, xohlagan joyiga pulni kelsa, dastavkasini ham qilib berishadi. Agar magazinda o'sha viloyatda ko'rayotgan do'stlarimiz, kimidir magazini bo'lsa, optim narxlardan olib ketishyapti. Mana hozir o'zimiz ham ko'rdik, kelib optimdan olib ketishyapti. Agar sizlarga mana bunaqa viddagi kerak bo'lsa, ya'ni yangi mollardan kerak bo'lsa, kelib bemalol olib ketishingiz mumkin. Telefon qilinglar, optimdan ham berishadi. Hamyon bob. Mana bu yo'q uje. Polni silikon tushadi, ya'ni ani ko'rsatgan kulrang chiqolga o'xshagan. Bunimizdan narxi 1 million 400 ming so'm qilib beramiz. 1 million 400 ming. Taqib berish bilan, ha. Taqib berish hammasi. Materiali HB, ko'proq HB ishlatilgan bunda, tellar. Bu ham demak uje bizga ancha xizmat qiladiganga o'xshayapti bu ham. Buni ham orqasidan cho'nchaklari bor. Ha, cho'nchagi bor mana orqasida. Bu silikon tushadigan. Seli mana. Ha, bu ham boyiga o'xshagan, to'liq tushadigan. To'liq tushadigan. Bo'ldi, bo'ldi. Shunaqa. Tushundik. Yana arzonlardan qaysi biri qoldi? Qarab ko'ringchi. Endi arzon chiqolarimizdan bor. Yana bitta arzon agar tashqarida bo'lsa, uni olib kelaveringchi, bitta ko'ringlar. Mana mamlaqa chiqolimiz bor. Xo'p, bu chiqolimizdan 850 ming so'm qilib beramiz. 850 ming. 850 ming so'm. Bu ham juda zo'r. Nomini ham ayting, buni ham. Endi buni ham matosi, ya'ni matosini nomini aytaman. Matosining nomi bu anaqa. Bambuk material. Bambuk. Bambuk ortasida bundan xuddi shunaqa girishgan urug'i. Mana bunaqa stilda tushgan ekan. Real stilda chiqilgan. Shunaqa. Endi bu chiqollarimizdan masalan asosiy nomlari yo'q-da, logotiplarni masalan anaqalargan bo'lsa, qo'yish kerak. Shu uchun. Tushunarli. Demak, qarang, 300 mingdan sal qimmatroq qanaqa yana bor? O'shandan ko'ringlar. Ja, anu 800 ming, 1 million, 2 million bo'lib ketdi. Hozir ko'rsatishadi. Hozir 1 minut. Mana hozir. Do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsangiz, 300 mingdan sal qimmatroq variantlardan bunaqasi chiqolaydi, menimcha bunaqasi bo'lsa kerak. Bunaqasi. Nech pul bunisi? Bu 400 ming ismli. Mana 400 ming ismli. Ya'ni buni anaqasi orqasi mana bunaqa ikki koji qilingan, o'zimiz O'zbekiston ishlab chiqargan. Keyin qarang, bitta narsa ham hozir hammasini ikki koji deyapmiz-da, har xilmi ikki koji bo'lsa ham, har xil material, har xil sifatlisi bor, sifatsiz bor. Sifatsiz, shunaqasi. Xuddi shunaqa, shunaqa. Bo'ldi, tushunarli. Mana bu joylari bu ham shunaqa ko'rinadi. Yo'q, yana kojni stavka qo'yilgan. Endi bu dizayn. Vidiga tushundim. Juda chiroyli turadi, qoliblari o'ziga zavod bo'lib turadi. Menimcha 400 mingga men arziydigan chiqol deb o'ylayman, chunki mana hozir ma'mlarni orasida ko'rganingizdan keyin uje bunga ham ozgina vid berilgan demoqchiman. Adashmasam, bular ham 1-2 yil xizmat qilsa kerak, to'g'rimi? Xudo xolasa bu ham 2 yil xizmat qilib beradi. Avaylab ishlatsa deydi-ku. Ya'ni mamlakamizda bor ekan yana. Bu materialli bo'ldimi uje? 350 ming ismli materialli. Materiallarni aytaing, qanaqa material? Material endi bunda ko'proq endi asosan bularda sintetikaga urg'u berilganda. Ha. Sintetika masalan bo'lgan sababi ham unaqa oddiy sintetika emas. Uncha-muncha terlab qizarib ketmaydi. Aha. Bemalol ishlatishga yaroqli, yuvishga ham yaraydi. 15% bularda HB bo'ladi, 15%. 15%, 15% shu sintetika aralash har xil. Narxi nechta bo'ldi? 350 ming so'm bundan. 350 ming so'm. Demak, 300 ming, 350 ming, yana bormi shunaqa 500 ming, 600 ming qani? Bor, ko'ringlar. Ko'rsatamiz. Hozir 300 ming ko'rdik, 350 ming ko'rdik. Seri bor, o'rta seri. Burchakli seri. Endi do'stlar, nima bu qimmatlarni ko'rsatdi? Endi qimmat chiqol taqadigan ham insonlarimiz bor, chunki ana boya bitta gap aytdilar, nima deydi? Har xil narsalar olmoqchi bo'lib kelgan do'stlarimiz ham qimmatroq chexollarni ko'rib, o'sha boshqa narsalardan kechib turib, chexolni zo'rini olib ketishdi deyaptilar. O'shani aytmoqchi bo'lganim, agar
zo'r chexolni olaman degan bo'lsanglar, o'sha zo'rlardan ham ko'rsating. Misol uchun 1 million 800 ming atrofida yaxshi chexolni bo'yotdi. Bu chexolimizni mana ko'rayotgan bo'lsanglar, ayollar uchun ekan, ayollarimiz, qizlarimiz uchun yaxshi ketadigan chexollar. Xo'p, narxi nech pul deyapsiz buni? Narxi 550 ming so'm bu chexolimizni. 550 ming so'm. Keyin boy aytdingiz, bu komplektida ko'p narsa bor. Komplektida nimalari bor? Yostuchasi bor. Yostuchasi. Rulga chexoli bo'ladi. Keyin himoya kamarini ustidan taqadigan narsalari bor. Ya'ni skorus, korobka peredachida bo'ladigan skoruslarga ham bor. Xullas, yana bundan tashqari chexol o'zidan tashqari 6 ta komplektda narsasi bo'ladi. 550 ming so'm ichida. Taqib berishlari bilan billa hammasi. 550 ming taqib berishlari bilan hammasi bitta ekan. Ranglari bor. Qana qana rangi bor? Qizil rangi bor, rozovisi bor, tilla rangi bor, kul rangi bor. Kul rang. Mana buni bu orqasini ham kemtib ko'rsatib beraman. Orqasi ma'qul. Orqasini kichkina cho'nchichasi bor, juda qulay ishlangan. Mana buni tushirib turingiz qani. Bu menimcha bir xilmi yoki ikki xil ekan, mana bu boshqa joy. Bu boshqacha. Bu boshqachasi ekan. Mana. Bo'ldi, tushunarli. Keyingi xilidan beraman. Bo'lsa, shuni mana bunaqa xillari ham bor. Bu barxitni bo'lsa, bu amlaqa materialligi bor. Mana Chanel'lari, Gucci, Louis Vuitton. Ya'ni ranglari mavjud buni ham, mana mamlaqasi bor. Xolasanglar mamlaqa rangi mana qora. Xolasanglar mamlaqa tilla rangidan ketyapti. Mamlaqa ranglari bor. Bular ham xuddi shunaqa narxi komplekt 550 ming so'm. Hamma narsasi mavjud, taqib berishlari bilan birga 550 ming so'm. Kanaldan kelsanglar chegirma qilib beramiz. Albatta. O'rtoqlar ko'rayotgan bo'lsanglar, videoyimiz oxiriga yetdi. Adashmasam juda ham qiziq bo'ldi. Magazin egalariga kattakon rahmat. Oke, endi keladigan klientlarimizga nima deysiz? Kelinglar, imkon qadar kanal nomidan kelsanglar biz xursandmiz. Boringlarga shukr. Imkon qadar. Chegirmalar bo'ladi o'rtoq. Kelinglar, chiroyli narxda qilib berishadi. Shu aytganimizdek, kelib o'zingizga tushuntirib, qanaqa stilda xohlasanglar, o'shnaqa. Keyin yana bitta narsani aytib ketay, voy aytmanman. Yoki o'zingiz tushuntirib bering, zakazga ham tikib qilib berish. Do'konimizda, ya'ni buyurtma asosida zakazga ham chixollar tikib beramiz. Ne to'ki chixol, polik, rul chixol, hamma mashinaga kerakli narsalarni qilib beramiz. Mashina bilan bog'liq hamma xizmatli bo'lsa, do'kondan chiqib ketadi. Yana ham boramiz. Qatki chixollarni olib borib taqish kerak bo'ladimi, boshqasi kerak bo'lsa, olib borib, uylarning oldida bo'lsa ham o'sha ishlarni qilib kela olamiz. Chixollardan boshqa nimalar bor, aka? Chixollardan tashqari, misol uchun bizda polik, moliklardan tashqari yana o'shalardan tashqari aksessuarlarimiz bor, jenski aksessuarlar, misol uchun ayollarga mos. Chunki hozirgi kunda Toshkentda ancha ko'p ayollar ham o'sha mashina haydayotadi. O'ziga aro berishni ham yaxshi ko'radi ayol kishi. Aksessuar qo'yish mumkin yoki bir boshqa ayollarga ham bitta kelib uchun emas. Bu magazinda aytib o'tib ketmoqchiman, to'ppa to'g'ri aytdilar. Bitta chexol polik emas, biz endi ikkita video qildik. O'shaning qaysi videoni ko'rayotgan bo'lsangiz, bundan oldingi video yoki bundan keyingi videoni ko'rasizlar o'rtoqlar. Bu yerda boshqa narsalar ham bor, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, registratorlar bor, mejikar, boshqa shumka, ya'ni bularda shumka ham bor, boshqasi bor, hamma narsa bor. Bemalol kelib, o'rtoqlar, xohlaganingizdagi, didingizdagi qilib olib ketishingiz mumkin. Unda o'rtoqlar, keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan Abdulaz bo'ldi. Fucking time's out.